136 hikaye 70 min kelime-i tevhid. Allah dostlardan bir zot 70 min kelime-i tevhid aytdi. Ammo savobini hech kimga bag'ishlamadi. Bir kuni ziyofatda ovqat yer ekan, xoli va kashf ahlidan bo'lgan irfon sohibi yigit qo'liga ovqatni olib, xo'ngrab yig'lay boshlaganini ko'rdi va unga nima bo'ldi birodar? Biror darding bormi? Biror yering og'riyaptimi? Kasalmisan degan edi uli yigit. Jahannamni ko'rdim. Onamning u yerda azob chekayotganini ko'rdim. Shuning uchun yig'lamoqdaman dedi. Allohning do'sti o'qigan kalima-i tavhid savobini, "Ya Rabbi, bilasanki tavhid kalimasini 70 ming marta o'qidim. Endi uni ushbu yigitning onasini azobdan qutulmog'i uchun hadiya etaman" deb hadiya etdi. Allohning sevikli quli hadiya etar etmas yigit kulimsiradi va onam jahannamdan qutuldi deb sevindi. So'ng ovqat yeya boshladi. Allohning do'sti bo'lgan zot 70 ming karra kalima-i tavhidni o'qigan va yoki o'qib boshqa bir odamga hadiya etgan taqdirda jahannam azobidan qutulishga sabab bo'ladi degan hadis yodimga kelib o'qigan edim. Mana endi hadisning to'g'riligiga ishondim dedi. Izoh va o'git: kalima-i tavhid o'qigan jannatga kirmoq lutfiga erishajakdir. 70 ming kalima-i tavhid o'qimoq savobining ulug'ligi ma'lumdir. Hatto xalqimiz orasida ham 70 ming kalima-i tavhid o'qish mashhurdir. Sevgili payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis shariflarida orqasida bir solih farzand, onaga otaga xayrli duo qiladigan farzand qolar ekan, ul kimsaning amal savob daftari yopilmaydi degan ekanlar. Ushbu yigitning ahvoli bu haqiqatlarni eslatadi. Solih farzand onasining jahannamdan qutulishiga sabab bo'ldi va bo'lajak. Alloh shunday solih farzandlarni musulmonlarimizga nasib etsin. Amin.